Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi video obzorimizda biz Impulse brendiga tegishli barcha xildagi apparatlarimiz, svarka apparat, origon apparat, plazma apparat va polavtomat har xil turdagilardan qisqacha video obzor qilib, narxlarini aytib o'tib ketamiz narxlarni so'raganlar uchun. Hop, apparatlarimiz, svarka apparatning o'zi 300 lik multidisplay monitorligi, 350 likligi, 400 amperlik, 500 amperliklargacha bor professional svarka apparatlarimiz. Hozir narxlarini nima aytamiz, komplekt holatda. Plazma rez apparatimiz kut 40 modelli 1 cm bo'lgan metallar bemalol 40 yondan ham kelgan. TIG apparatimiz, ya'ni origon apparatimiz AC-DC formatdagisi 250 ligligidan kelgan. 220 ga ishlaydigan apparatlarimizni hozir obzor qilamiz. Pol avtomat svarka apparatlarimiz MIG 280 ligidan MIG 350 Prosigacha bor. Va u chekkada turgan apparatimiz MultiVelt apparatimiz to'rttasi bittada joylashgan. Ham svarka, ham origon, ham plazma hammasini ichiga olgan, keyin mana shu turgan apparatlarimizni hammasi bittaga jamlangan varianti ham bor va alohida hamilton kaskamiz originaldan ham kelgan. Hozir videoni obzorini qilib, sekin tanishtiraveramiz. Apparatimiz ko'rishlaringiz mumkin, mana 350 markali multidisplay monitor, Impulse brendiga tegishli Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan apparatimiz. 1 050 000 so'm narxi buni. Bu to'kka suqib turib, knopkani bosib qo'ysalaring, o'zini o'zi legirovka qilaveradi. 4 likkacha bo'lgan elektrodlar bemalol eritaveradi. Xuddi shu apparatimizni oddiy monitorligi, bu ham 4 likkacha elektrodlar eritaveradi. Ichidagi kondensator sxemalari hammasi bir xil bo'ladi. Buni narxi 950 ming so'm bo'ladi. Komplekt beriladi, derjaklari masta kabel, zavodskoy maska, shotkalari beriladi, garantiyalari 6 oyga bor. 350 lik apparatimiz narxi 1 million 350 ming so'mlik. Bu 4 ligacha elektrodlar bemalol eritaveradi. Inventorlar bo'ladi, Impulse brendiga tegishli barcha turdagi svarkalar inventorlar, ya'ni past to'kka ishlaveradi. Multidisplay monitor, bu ham komplekt holatda beriladi. Xo'p, 400 ligi o'sha hamma bilgan eng zo'r 400 ligi bu. 400 amper multidisplay monitor, legirovka qiluvchi quloqi bunda ikkitalik bo'ladi, volt amperga alohida holatda. Mana bularga qarasalaring, bittalik, bunda ikkitalik. Kondensatorlari 8talik kondensator bo'ladi, 8ta. O'shaning uchun og'ir bo'ladi bu, o'zi ham professional svarka apparat, 5 likkacha elektrodlarni bemalol eritadi. Derjaklari ham qalin derjak, katta derjaklardan. Narxi 1 million 700 ming so'm, kam bor kelishtirib beramiz. 2 million 50 ming so'mga X500 modelligi ham bor. Xohlagan turdagi elektrodlarni eritaveradi, elektrod tanlamaydi. Professional svarka apparat. Hop, Germaniya brendi. Kut 40 plazma rez apparatimiz 1 cm bo'lgan metallarni bemalol kesaveradi. 4 metr derjagi bor, 50 litr kompressorga ulasalaring bo'ldi. Bemalol kesib ishlatsalaring bo'laveradi. Narxi va buniki $220 chiqadi. TIG 250 S markali origon apparatimiz. Bu afzallik jihati ham origon, ham oddiy svarka. Mana derjagi o'rnalari oddiy svarkaniki ham bor, origonniki ham bor. AC-DC mana formati bor. Bu degani alyuminiy svarkalarga ham bo'laveradi. Alyuminiy RGB-ga 10 xil turdan ortiq metalga ishlov bersalaring bo'laveradi. Narxi $450 apparatimizni. Gaz orqali ishlaydi. 220 ga ishlaydi. Bu ham past to'k orqali $180 ga bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Garantiyalari 6 oyga, 1 yilga berilaveradi. Endi MIG apparatlarimiz, pol avtomatlarimiz 280 lik, 300 lik, 350 pro laridan kelgan. Xo'p, bularda narxiga keladigan bo'lsak, narxi $220, 280 ligi, $275, MIG 300 ligi, MIG 350 Pro varianti $210 qilib beramiz. Barchasi Germaniya brendi, inventorli, mana o'ziga ham yozib qo'ygan, past to'kka ishlaveradi. Ham svarka, ham pol avtomat. Ikkitasi bittada jamlangan gazli apparat bo'ladi bular. Barchasining orqasida mana gaz trubkalari bor, gazga ishlaydi. O'chirib yoqish kulchatlari orqa tomonda joylashgan bo'ladi. Narxlari shu aytilgan narxlarda, ozmoz kami bor. Dastavkalarimiz kelishilgan holatda qilib beriladi. Endi ko'pchilik so'ragan apparatimizdan ham kelgan. Hop, Impulse brendi, bu ham MultiVelt. Ya'ni to'rttasi bittada joylashgan svarka apparat, pol avtomat, kemping apparat va origon apparat. Barcha derjagi va o'rnalari pastda. Hop, bu ham plazmasi ham 1 cm bo'lgan metallar bemalol 40 uradi. 5 kilolik kemping sim tushuradi. Origon alyuminiy svarka, energiyaga svarkalar bemalol ishlatsalar ham bo'laveradi. 220 tokka ishlaydi. Onlayn mana monitor bo'ladi. Mana bu knopkani bossalaring bo'ldi, o'zini o'zi boshqaraveradi. Knopka orqali
Sizlar boshqaruv olasizlar, qaysi biriga o'tkazishga, Arigunga yoki kempingga. Mana shu holatda ishlasalar nima bo'lar? Narxi $450, polni hamma to'rt xil derjagi qo'shib beriladi, alohida maskalari, shotkalari qo'shib beriladi. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Suvar kaparatlar do'koni bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Telefon raqamlarimiz ekranning ostki qismida joylashgan. Aloqaga chiqib, dastavka xizmatlari ham bor. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar, like pat biskvet tugmasini bosib qo'yasizlar. Keyingi video obzorlarimizda bundan-da boshqa brendlarimiz bor. Ularni video obzor qilib tanishtiramiz.